Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. 1-iyul 2024. Men assalomu alaykum va rahmatulloh. Qanday tushunsiz, yaxshi yuribsizmi? Charchamay? Nazarbekda mana? Nazarbek Turkistondaman. Xudo xolasa yo'lim tushdi. Jamshidga iltimos qilib bitta otlari qolgan ekan. Xudo xolasa agar to'g'ri kelsa sotiladi deyaptilar. O'zim kelib syomga qilib ketaman. Jamshidga buni ta'rifini berib yuboring. Otingizni? Shuvat. Mashalloh. Bo'yi 1.68, 1.70 deydi, va. Kichkina emas, baland ekan. Ayollar bir o'lchalik bir ayollar. 1.68 70 tere kiya olasizlar. Qozog'istondan kelgan o'zi bu. Qozog'istondanmi? Akras o'tgan sezonni pashli tugayotganda o'rtasida kelgan, olib kelganman. Yoshi endi 6 bo'ldi, bo'ldi. 6? Yoshligi uchun hali uloq qilmaga qo'ymadik, lekin tarbiyasini qildirib tayinlab qo'ydik. Va xolisa bu yil endi sezonda mana hozir nimada boquvda hozir. Sharoitini qilib sotiladi deydik mana. Tushunarli. Yoshi 6 yosh. 6 yashar. 68-70 Qozog'istondan kelganda otilar. Qozog'istondan Oltin tepadan kelgan. Yaxshi. Qozog'istondan bilasizlar, u oddiy ot kelmaydi. Mana. 1-2 hali shuni ulolarga topib qo'yganmiz. Tez, juda tez. Tezmi? Endi hozir boquvda yomasa choptir ko'rsatlar. Qachondan boshladingiz boquvni? 2 oy bo'ldi juja. 2 oy bo'ldimi? 2 oy bo'ldi. Laqabi bormi Jamshidning? Puma. Puma mı? Mana. Pumaga deb qo'ng'iroq qilasizlar. Jamshidning telefon raqamlari bo'ladi ekranda. Xudo xolisa pulni to'g'ri kelsa sotaman deyaptilar. O'zim yo'lim tushdi, shu iltimos qildim, otlaringiz bormi deb. Bitta ot qolgan deyaptilar. Mana. Puma. Qozog'istondan kelgan ekan. Yovashmi? Juda yovash. Taqaga, yosh bolalarga, yosh bolalarga hammasiga yo'q, taqalarni o'zi olib tashaganmiz, boquvdaligi uchun olib tashaganmiz taqalarni. Umuman biz unaqasi yo'q. Qozog'istonda qatidan dedingiz, Oltin tepa degan joydan. Oltin tepadan kelgan ekan. Xo'pmi? Bitta yurg'izib qo'yasiz, u yoqqa, bu yoqqa o'zini xodida ko'rib qo'yiling. Ot so'raganlarga. Orqaga. Juda bo'shdi. Hozir juda bo'sh. Sal tortsa maqbulroq. Gidravlika. Damshidagi ot sog'lommi? Yaxshimi? Soppa sog'mi? Sizga kelganiga qancha, birinchi bo'lib qoldi? Mash sezonning o'rtasida. Sezonning o'rtasida kelgan, ha? Yanvar, fevrallarda keldi. 1-5 oy bo'libdi-da. Tushunarli. Mana ot. Mashalloh, chiroyli ekan, katta ot lekin. Katta ot. Bo'ldi, bu yerga kelaverasiz. Mana shu yerda to'xtatib tursangiz. Mana. Jamshidga necha pul deysiz buni? Otam o'zi arzon kelmagan bu ot. Mana. 8.5 dan olamiz. 8.5 ming dollar. Kami bor-a? Kami bor. Qo'ng'iroq qilasizlar, bilasizlar. Savdolashganda baraka. Ekranda u chap tarafda pastda. Ot egasi Jamshidning telefon raqamlari bo'ladi. Bemalol qo'ng'iroq qilasizlar, Telegram o'sha nomerda. Telegram o'sha nomerda. WhatsApp ham bo'lsa kerak. Yo'mi WhatsApp? WhatsApp yo'q, WhatsApp. Telegram bor ekan. Telegram. Xolaslar, Nazarbekda ot. Nazarbek Turkiston. Kelib ko'rsanglar bo'ladi. 8.5 ming dollar kelishadigan joy bor deyaptilar. Qozog'iston Oltin tepa. Baland ot ekanligi. Mana mana shu otlar 1.70 deyiladi-da, boquvda. Boquvda 8 kilo yemayapti hozir. 8 kilo yeyaptimi? 8 kilo yeyapti. Bugundan endi yana 1 kilodan Johor qo'shildi, pashli.
Buniki 9 kilodan yeyapti, jo'xori bilan. Yana boshqa yeydigan narsalari ham bor. Vitaminlari ham. Mashalloh. Salovat oldilarmi? Qo'ng'iroq qilasizlar, laqabi Puma. Xudo xolasa sotuvda. Kelishidan joy bor deb. Jamshidagi bo'ldim boshqa yo'q hozircha. Bitta shu, ha? Barakasini bersin. Sog' bo'ling, charchamang. Xo'p, rahmat. Rahmat, aytganingiz kelsin. Hamma ko'rganlarga rahmat. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. 100 mingtadan oshdi, xudo xolasa sizlarni o'sha kommentariyalar, laykinglar bilan, ko'rishinglar, promotorlar bilan. Alloh xayrli qilsin. Hammaga katta rahmat. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.